Marshall kelle yapgan etap boshlanishini yaxshi kayfiyatda o'tkazib olishini talab qilamiz. Xudo xohlasa keyingi etaplardan keyin balkim konvoy kompaniya yopilish ehtimoli ham bor. Bu haqda ma'lumotlar berilgan. Biz o'tgan oyda nimalarga ulgurdik? O'tgan oyda biz qilgan ishlarimiz shundoq bo'ldiki, mana masalan Namanganda kompaniyani ofisini afsona Xudo xohlasa ishlarimiz rivojlanib boryapti. O'tgan oyda qilgan yana amaliyotlarimizdan biri Namangan shahrida Navoiy teatrida katta anjuman o'tkazilindi. Anjumanda pravleniya a'zolaridan Panteshik Solar keldi, Vladimir Maslov keldi va Rossiyadan hamkorimiz, sponsorimiz bo'lgan Lubov Vladimirovna keldi. Bu holatdagi anjumanlarni bundan keyingi o'tkazishlikni rivojlantirish haqida biz kelishib oldik. Xudo xohlasa 14-chi etap bo'lishdan oldin o'tgan oydagi bo'lgan bir xabarlardan sizga boxabar qiladigan bo'lsam, o'tgan oyda 15-chi oktyabr kunisi STOga chiqish degan ma'lumot berildi. Ekraningizda ko'rib turibsiz, 14-chi oktyabr o'sha nimada qanaqangi bir xabarni Svik tarqatgan. Buni aytmaslikka ilojimiz yo'q, ko'z yumib ketolmaymiz bu narsaga. Chunki bu aytilgan xabar bizga ancha hamkorlar tomonidan shunaqangi bir noto'g'ri tushunchani bildirildi. Mana nima degan asosiy maqsadga keladigan bo'lsak, mana 16-chi 10-chida STOga chiqamiz degan xabarni berdi Svik. Bu esa Skyway'ga noto'g'ri tushuncha, fondlarni odamlarni tushunmaganlik, investorlarimiz fondlarni qanaqa ekanligini tushunmaganligi sababli Capital nima bilan shug'ullanyapti yoki Svik nima bilan shug'ullanyapti, to'la ma'lumotga ega bo'lmagan odamlar Skyway'ga nisbatan mana ular yolg'onchi ekan, Skyway deganlar yolg'onchi ekan. Vyetnamda ayniqsa, Vyetnamga shunaqangi ma'lumotlar ketdiki, astoydil Vyetnamda ishlab turibdi, hozirgi kunda juda katta komanda, juda ko'pchilik ishlab turibdi, katta bu yoqda daromadli kelib turibdi. Bu yoqda shunaqangi bir tushunmaslik holati kelib qoldi. STO boshlanadigan bo'lsa, demak kanalga kirish yopilgan bo'lsa kerak degan fikrda bo'ldi. Bu STOni Xavratov keyingi 26 chislada o'zini bergan ma'lumotlarida shunday xabar berdiki, qandaydir bir nomi noma'lum bo'lgan kompaniya bilan u kelishgan, u STOga kompaniya chiqarib bermoqchi bo'lgan. Yoki bu deymiz, ya'niki bir o'sha kompaniya Xavratovdan mishki shunaqangi bir 300 mingta siz investoringiz bor ekan, shu 300 mingta investori ba'zi ma'lumotlarni bersangiz, keyin biz sizni kompaniyamizni STOga chiqaramiz degan xabar aytibdi. Bunga Xavratov rozi bo'lmabdi, rozi bo'lmagan sababli STOga chiqmagan emish. Aslida STOga chiqishlik uchun 8-chi etap kronni yopishlik kerak edi. Kron 8-chi etap yopilmadi, STOga chiqmadi. Bu hafta mana ekraningizda pastda ko'rib turibsiz, Xavratovni to'liq ma'lumoti berilgan, ana HTTPS YouTube'da ko'rib turibsiz, ekraningizda pastda turibdi. Shu silka orqali kirib, bemalol xabar olishingiz mumkin. Undan tashqari, masalan, bu o'zi Svik bilan Skyway nima bular? Masalan, Svik nima, Skyway nima? Svik bu magazin desak bo'ladi, bir xaridorlarni jalb qiladigan do'kon yoki bir bo'linma desak bo'ladi. Lekin SKV Capital bo'lsa bu magazin emas. Bu magazin o'laroq bu platforma. Mana ekraningizda ko'rib turibsiz, investor kelyapti. Investor asosida o'tgandagi platformadan xohlagan tomondan asosan Svikdanmi yoki SVKdanmi yoki RSVdanmi u registratsiyadan o'tadi. Mana ko'rib turganingizda platformaga tushgandagi platformadan to'g'ridan to'g'ri biz Skyway Capital bu nima platforma to'g'ridan to'g'ri pul Carnival kompaniyaga, GTI ga ketadi.
Bizde hiç kanakangı pul sağlayan kolejide mablağ toplayan kolejlik imkaniyeti yok. Bu platformu bakarlar için doğrudan doğru size registrasyon alabiliriz. Kabinetinize kredi, kabinetten hayat kıyan pulunuz doğrudan doğru ciddi hareket eder. GTA'dan YRSL orkali. YRSL'de indi 3-4 bölümü var. YRSL 0 buldu, YRSL 1, YRSL 3. Kaysi birisinden uzunluğunuzu siz ulusleriniz gelirdi ama bu siz üniversitede doğrudan doğru bana zengon çizimden bir gılap koydunlar. Bana Türkiye ile yaptı, şirketten doğru YRSL, GTA'yı bu yaptı. GTA bu Global Transport Investment. Global Transport Investment hesaplanadı. YRSL bu ise Eurasian Royal Skyway Systems Holding Limited. Bu kompaniya o'sha uch o'zini qo'shimcha ya'ni bo'limlari bor bo'limlar orqali aksiyalarni o'sha ulushlarini tashqariga chiqaradi ko'rganingizdek mana shu holatda endi Swig'ni ko'radigan bo'lsak Swig'da mana investor keldi Swig orqali registratsiyadan o'tdi u pulini jo'natyapti u pul demak Swig'ga kelib tushyapti Swig'da рассуждение ketyapti Swig'da рассуждение shunaqa bo'lyaptiki mana akademiya частный investori bor xavrati bor bu holatda nima qilyapti? Sivik pul kelyaptida u obucheniyni sotyapti. Masalan, kompaniya mana o'zini ma'lumotlar bazasini sotyapti. Sotgan qo'shimcha unga endi demak, Sivikda bonuslar tariqasida shu nimalarni berilyapti. Bu joyda pul Sivikda to'g'ridan to'g'ri Sivikda to'xtayapti, magazin bo'lganligi uchun. Bu xohlagan holatida xohlagan tomoniga akademiyachasi investorga qism pulni olyapti. Barım kısım pulda mana o'qish o'quvchilar orqali GTA ga qanchadir qism pul tushyapti. GTA dan kelishilgan holatda chunki Xavratov Yunitskiy bilan shartnoma qilgan paytida shartnomasida shunaqa 20 yillik shartnoma qilganda qanchadir ulushlarni u rezervatsiya ya'ni zaxiraga olib qo'ygan. O'sha zaxiradan xohlagan donasini olib YRSL orqali buni yana YRSL orqali o'zini nimasiga tushirib akademiyaga tushirib platformaga tushirib platformadan keyin investorga beryapti xohlagan ulushini bu magazin demak Canova kompaniya kirib shopiradigan bo'lsa magazin demak boshqa ishlar bilan hozir kiruv bilan shug'ullanyapti yana boshqa o'zini o'sha akademiya частный investor deymiz o'sha o'zi darslarini moliyaviy bilimlarni beryapti mana endi bu tomondan yaxshi zo'r ishlarni olib borilyapti lekin shuni qatorida Skyway'ga nisbatan ozmoz noto'g'ri xatolik ma'lumotlar kelib qolyapti bu demak GTA asosiy ushlab turgan uchta mana nimasi bor ya'ni o'sha GTA to'g'risida to'liq ma'lumot beradigan bo'lsak bu konstruktorlik byurosi texnologiya texnikani ishlab chiqarish bu asosiy GTA ushlab turgan ustunlardan bitta turganlardan bittasi shu ikkinchisi transport ya'niki adres proyektlarini qurish boshqa kompaniyani sohalari Skyway'ni yana ko'p sohalari bor biogumus sohasi bor yoki olaylik mana biogumusdan tashqari ekologik uylarni qurish ekologik shaharlarni lineyni shaharlarni qurish mana Dubayda chiroyli ish boshlangan Dubayda qurilishlar ketib turibdi yoki vakuum shishalarni ishlab chiqarish yoki undan tashqari masalan aytaylik yana Spicewayga harakatlar bo'lyapti katta investor o'tgan oyda keldi mana o'tgan oy yangiliklardan bittasi kimligini va qancha summa ketganini oshkor qilmagan bir investor keldi mumkin 14-15 etapga o'tishdan oldin balki masalan Carnival kompaniya kirish balki yopilib ketar bu hali bizga noma'lum Yunusga o'zlari buni aytib o'tadilar va o'rtada mana turibdi blockchain platforma Skyway'ni blockchain platformasi turibdi hamma ishlar tokenizatsiya mana shu orqali ketadi demak GTA GTA nima qilyapti 20% o'sha nimasini olib GTA'da nimasini qolyaptida qolgan birinchi YRSL 1 2 3larga masalan o'zini ulushlarini tarqatgan bu ishlashlik jarayoni qanaqa bo'ladi masalan dividend oladigan bo'lsak mana qancha investorlar hammasi Skyway proyektida ishlaganlar birinchidan tortib to 1000-gacha bo'lgan qancha odam bo'lsa 300 000 bo'ladimi 500 000 bo'ladimi 1 million 1.5 million 5 million 10 million odam bo'ladimi hammasi dividendini shu orqali mana shu uchta yo'nalish bo'yicha mana shu sostavlyashi deymiz ya'ni tashkil qiluvchi uchta orqali ya'ni konstruktorlik byurosida qilinayotgan bilimlar bo'yicha blokchain platforma orqali adresi proyektni qurish orqali hamma summa kelib GTA'ga tushadi GTA'dan 20% RSL'ga o'tkazib RSL'dan demak bu dividend
Ecet ile nasumu yunizki şuna kanı 20 faiz. Umumi daromat 20 faizin bul verdi. Bu lan bulunuşu demek ki şey, umumi summeni umumi üniversitelerin sonunda kança ölüşle bulsa tarkatılığına satılığına mesela 100 milyar da oladığım bulsak 100 milyar ölüşle bulup durup şundan kança daromat bulsa her bir ölüşünü kim mi? Kaç üniversiteler kança uzun ölüşü bulsa kança ölüşü eğri bulsa yani şu ölüşü ve yarışı uzun devletlerine olurdu. Kalıverse bu dividend meselesi de böyle zaman bulsa demek hani transportumuzu yeni özümüz yeni iletişimimizi yeni özümüz kurup durumuz hani bu ilk görevlik dönüyoruz. Daha kalırsa bu Arap Emirliği de bir de yakışı işlik eti yaptı. Maraklı işle bunu yaptı. Bu yolda yakında bana şayh geldi. Şayh transportu çıkıp özünü bir kursançılığını bildirdi. Ve ne dediğimiz uluca sıyatkanda atmaş gibi dediğimiz demek o şey drone bitirişlikke ruhsatı verdi. O da olaysa bana indi Dubai'de iki yenge o şey 15 kilometrelik yol işe düşüldüğümü canlandırken Abu Dhabi'de işte gitti yaptı. Yani bir neçe onlar davletlerde UNESCO'nun ait işleri Cenab-ı UNESCO'nun ait işleri boyunca onlar davletlerde kuruluş kuruluş gitti yaptı. Onların kayısı kalatı, kayısı kalatı, kayısı kalatı, kayısı kalatı, UNESCO azıcık sır tutup durdular. Başka bir kulüme tuttu. Mesela Dubai ham, mesela ötken yılda iş başlangıçta iken biz büyüldü. Aprel oylarda bildik iş başlangıçta. Bir yıl tarihinde kurup, asıl yılda çıkandaki gün kuruluş, ölüp kuruluş başlandı. Kegin bildiğin malum kılındı. Mesela ekolojik üy Dubai'de kuruluş başlandı. Bir tane sanayi bu işimiz gerek ki Dubai şaraiti de juda issiq klimat bo'lgan mamlakatda yog'ochdan imoratlarni qurishga ruxsat berilmas ekan. Yog'ochdan umuman arab o'lkalarida yog'ochdan imorat qurib bo'lmas ekan, chunki issiq natijasida qizib, kuyish, yonish ehtimoli bor ekan. Bu yonish ehtimoli bo'lgan mamlakatda UNESCO o'zini mana savol beryapti, savollarga keyin javob beramiz. Masalan aytaylik shu holatda bo'lsa ham UNESCO himoya qilib ekologik uylarni qurish mumkinligini, uni yonmasligini isbotlab berganlardan keyin arab shayxlari bu narsani qurishga ruxsat berib, birinchi qurilgan imoratlarni o'zlariga qo'yib berishini, zakazini ham, buyurtmasini ham qilishdi. Xudo xohlasa, inshaalloh bu universitetlarimiz keyingi yilga mumkin ekofestival nimada Dubayda o'tkazishligi mumkin. Bu texnikani rivojlanganligini mana hammamiz ko'rib, mana necha kishi borib ko'rib keldi. O'zbekistonda masalan bu yil 4 kishi bordi xolos. Afsus, o'tgan yili 9 kishi borgandi. Ham o'tgan yili qisman odamlar, o'tgan yilgi ekofestivalda 10 ming odam borgandi. Ekofestivalga 10 ming odamdan 2 mingi unibusga minishga muvaffaq bo'lgandi. Bu yil chegara olib bo'lmaydi. Qancha odam borgan bo'lsa, hammasi bemalol unibusga chiqib, unibusni mindi. Xudo xohlasa bizni yig'ilishimiz o'zi 40 minutga mo'ljallangandi. Biz 20 minut vaqtimizni hamkorlarni kutib o'tkazdik. Mana 20 minut nimamiz o'tkazdik. Savollar bo'lganda savol javob qismiga yetib keldik. 40-40 minutda savol javoblarni boshlashimiz kerak edi. Savol javob qismiga yetib keldik. Kabinetda, komnatada 3 kishi turibdi. 3 kishidan mana Xosiyatxondan savol tushibdi. Dividend olishni yana olishga yana qancha bor? Skybuy'ni har bir loyihasini aksiyasi alohida sotiladimi? Demak, Xosiyatxon, sizga birinchi savolingizga dividend olishga yana qancha bor degan savolingizga shundoq javob beraman. Kompaniyani tokenlari, masalan, ishga tushgan tokenlar 2000 yilda iyun oyidan boshlab vazmir yana boshlanadi va ochiq savdoga ham chiqish yo'lga qo'yilishi turilgan, balkim birinchi yoki ikkinchi chorada ochiq savdoga tokenlar chiqishi boshlaydi. Bu tokenlarimiz hamma ishda bu ichki pul hisoblanadi. Token bu kompaniyaning ichki puli hisoblanadi. Masalan, o'sha pul orqali mana dunyoga hozir borsangiz, aytaylik dollar. Dollar bilan dunyoning qaysi mamlakatiga borsangiz, savdo qilaverasiz. Bizda ham xuddi shunaqangi. Bu ichki pul bo'lib, qaysi mamlakatdan kelsa token oladi, token bilan xohlagan proyektda qatnashish.
Masalan, to'kinlar birinchi bo'lib quyosh elektr stansiyalarini qurilishga ishlatiladi. Ikkinchidan, ekologik uylarni qurilishga ishlatiladi. Adres proyektlarini tashkillashtirishda boradi. Bu bizni nimamiz, to'kinimiz boradi, ishni bajaradi, qaytadi. Ya'ni o'zimizga qaytadi. U bir pul vositasi singari, ichki pul singari shunaqa narsa. Qaysi qurilishdan daromad kelishi boshlanishligi bilan dividend berish boshlanadi. Dividendni 21 yilda birinchi choragiga mo'ljallangan. Bog'lasa bir hisob kitoblarga qaraganda dividend 2021 yilda birinchi choragidan berilish boshlanishi mumkin. Shunaqangi ehtimol taxminlar bor. Skywayni ikkinchi savolda, Skywayni har bir loyihasini aksiyasi alohida sotiladimi? Karnova kompaniyaga kirdingiz. Qaysi sohada bo'lishdan qat'iy nazar siz daromad olasiz. Siz qo'shqa boshqa proyektlarga, loyihalarga, boshqa loyihalarga pul kiritishingiz shart emas. Lekin tokenlarimiz bilan ishtirok etsangiz, yana ham siz daromadingiz oshadi. Oldingi biz faqat mo'ljal qilinganda dividend cho'zilib ketishligi ba'zi bir ma'lumotlarda resurslarda keladi, 17 yilda berilish kerak edi, to'xtab qoldi degan savollar bor. 17 yilda berilmaydi, to'xtab qolganligining sababi Estoniyada, Litvada UNESCO ish boshlagan ishlarini u yoqda ba'zi bir negativ odamlar ta'sir ko'rsatib, bizni 2 yil orqaga tashlashdi. Mana 19 yildan berilish kerak edi. Ish rejadagidek ketyapti. Rejadagidek ketyapti, lekin ko'rsatilgan faqat yo'l bitta unibusni o'zini mo'ljallanganda. Lekin unga talab ko'payib, mamlakatlardan talab tushib, mana ekologik uylar qo'shilib ketdi, dron qo'shildi, ekopartdagi 5ta liniya o'sha arab o'lkasidagi nimalarni o'tkazishlik qo'shilib, unibus, delfinchik mana qo'shildi, tez yurar transport turib bo'lgan o'sha 500 km/soat tezligida transport qo'shildi. Shuning sababli sal ozgina biz 2 yil orqaga surilib ketdik. 2 yil orqaga surishligimiz tugalishi 17 yilda bo'lsa, 19 yildan dividend berilishi kerak edi. Demak, endi 2 yil orqaga surilgan bo'lsa, 21 yilda xudo xohlasa kutib turibmiz. Inshaalloh 21 yildan dividendlarimizni beramiz. Qolgan loyihalarda ishtirok etsangiz, yana qo'shimcha daromad olaverasiz. U qo'shimcha daromad manbai bo'ladi. Lekin adresim proyektni kutib o'tirmasdan, qachon qaysi mamlakatda qurilsa, qachon dividend berishni boshlash kutib o'tirmasdan, ana shu blokcheynda tokenlar orqali daromad qilishingiz mumkin. Ekologik uylarga o'z o'sha tokenlaringizni qo'shib, hozirgi ulushlaringizni tokenga almashtirish imkoniyati bor. Tokenning juda katta ahamiyati bor. Tokenni bir og'iz shu so'z bilan tushuntiradigan bo'lsam, Bitcoin hammamiz bilamiz, kriptovalyuta hisoblanadi. Kriptovalyuta ichki valyuta bu. Elektron valyuta bu kriptovalyuta deb ataladi. Bitcoin masalan 2040 yilga borganda jami 21 million dona ishga tushishligi kerak ekan, ishlab chiqarilishi kerak ekan. Shu paytga borganda Bitcoin narxi 1 million bo'lishi mumkin degan taxmin ham bor. Lekin tokenlarimiz hozir UNESCO tokenlarini Bitcoin orqasida hech nima yo'q. Faqat u video karta deymiz, kompyuterlar video kartalar orqali ishlab chiqariladigan kodlar, o'sha kodlar bir satoshi deb ataladi, har bir kodni o'sha satoshlar 100 million tasi bitta bitcoinga teng bo'ladi. Buni beradigan demak, nimasi orqasida hech qanaqangi bir tutqasi yo'q. Token biz tokenlarimiz bo'lsa 1 million dona chiqarildi. Buni orqasida texnologiya turibdi. Kelajakda bozor aytaylik o'sha yaqin 10 yilda bozor masalan iqtisodiyotini bir 70%ini elektron valyutalar oladi deyilgan bor. Shundan 20% masalan o'sha Bitcoinga ketadigan bo'lsa, qolgan 50%ini albatta token Skywa egallaydi degan taxmin bor. 3-chi savollar. Kabinetda chiqadimi? Boshqa loyihani aksiyalari ham. Ha. Platformada bo'ladi. SVK, SVK platforma, o'sha token nimamiz SVK deymiz. O'sha tomonda chiqadi. Karnova kompaniya kirish to'xtagandan keyin qolgan kompaniyaning aksiyalariga kirishlik, qo'shilishlik SVK da, ya'niki Skyway Global saytida nimani platformasi ichida, Skyway Capital platformasi ichida bo'ldi, o'sha yerda chiqadi. U yoqda boshqa aksiya loyihalarni aksiyalar chiqadi. 4-chi savollari. Token haqida chuqurroq o'rganib o'rgating. Token haqida hozir gapirib o'tdim. Token bu hamma sohada. Skyway to'liq hamma sohasida demak, u ishlaydi.
Tashqi birjaga chiqqandan keyin ma'lum bir aytaylik 1 milliard dollar token chiqarilgan bo'lsa, o'shani tokenlarni ko'p qismini masalan hamkorlarga mana ulushlarga alishtirish berildi. Masalan 3ta fondda 50 mingdan 3 martadan 150 ming 450 ming odamga imkoniyat berildi. Kim alishtirdi, kim alishtirmadi? Endi bu yog'iga yana alishtirishga ruxsat berilgan, hozir bichakidan 17-yilda ro'yxatdan o'tganlar uchun imkoniyat berildi hozir. Keyingi oydan balki 18-yildan o'tganlar ro'yxatdan o'tganlarga berilishi mumkin tokenlarni. Va undan tashqari 20-yil iyul oyida masalan 1-iyuldan razmarajani deydi kimga tokenni alishtirishga ruxsat berilgan bo'lsa, ularni tokenlarini demak alishtirgan tokenlarini razmarajani kuniga ma'lum bir qismda masalan 4 token, 4.5 token atrofida bo'shash kuniga sotkasiga boshlaydi. Xohlagan odam u tokenlarni qaytarib birjada sotish imkoniyati ham bo'ladi. Shu bilan bir qatorda bo'sh tokenlar, ya'niki aytaylik bir ma'lum bir qismini ochiq savdoga chiqarilishi mumkin, o'shandan ham sotib olishi mumkin bo'ladi. Birinchida birinchi bo'lib bu narsani tokenlarni sotib olish platformada bajariladi. Platformaga kirishlik uchun to'g'ridan to'g'ri tashqaridan registratsiya qilib, odam puli bilan kirib, dollar bilan kirib olib keta olmaydi. Tokenizatsiya boshlanadi. Buni yana to'liq qachon biz o'sha ochiq savdoga chiqqanda yana qo'shimcha ma'lumotlarni beriladi token haqida. Bir alohida sotish bo'lishi mumkin. Ha, savolingizga javob berib o'tdim. Alohida Xosiyatxon, albatta alohida tokenlar sotilish yo'lga qo'yiladi. O'sha razmarajani boshlanganda 20-yil iyun oyidan ochiq savdodan chiqishligi chiqadi degan taxminimiz bor. Xo'p, bir dona token necha pul bo'ladi? Hozirgi kunda alishtirishga ruxsat berildi 50 dona ulushga. Demak, bitta token. Bu 50 dona ulushimiz hozirgi kundagi diskont bo'yicha, ertaga diskont o'zgarganda bu albatta summa o'zgaradi. Narx oshadi degan ma'noni beradi. 50 dona ulushga bitta token berilganda. Bir dona ulushi narxi 1 sent hisoblanganda 50 sentga bitta token to'g'ri keladi. Keyin 14-chi etapga o'tilgandan keyin bu narx o'zgaradi. Savdoga chiqqanda jadvali bor, Global Transport Investment House kirib mana ko'rsatishga harakat qilaman. SVG saytimizda hozir savdolashish ishi ketyap berarkan, afsus qilolmadim. Narxlar masalasida shu narsa aytishimiz mumkinki, masalan u yerda jadval ko'rsatilgan, hozir taxminiy SVG'ni bo'yicha aytishga harakat qilaman. Jadvalda shunday ediki, sotilish boshlanganda, masalan 100 ming dona token sotilguncha narxi 10 sent bo'ladi. 500 mingtada 20 sentga chiqadi. 1 milliontada sotilganda 50 sentga chiqadi, 4 milliondan ortiq sotilganda 1 dollarga chiqadi degan jadval bor edi. Sotilish boshlanishiga yaqin, demak bizda hozir aytaylik qancha noma'lum, men uni haqida ma'lumotga ega emasman. Masalan o'sha olishtirishga berilgan odamlarning ichida masalan 100 dona token olganlar bor, 2000 tadan ortiq deyilmi, chegaralangan son bo'lgan bu. Juda zo'r shunaqangi bir ajoyib taqsimot qilinganki, chegara berilgan 2000 tadan ortiq bir kishi olishi mumkin emas edi. Biz 100 ming dona ulushimizda 2000 ta token alishtirganmiz. Undan ortiq chegaralanganligi sababli bu defitsit narsa bo'lishligi, hammaga yetkazish qiyin ekanligi haqidagi ma'lumotlarga shu orqali ega bo'lishimiz mumkin.
E'tiboringiz uchun rahmat. Skyway juda zo'r loyiha. Rahmat Zulfiyaxon, Zufar va Xosiyatxon. Rahmat. Siz bilan hamkorlikda ishlaganimizdan mamnunmiz. Vaqtimiz ham oxiriga yetdi. Savollar bo'lmasa. Bugungi konferensiyani yakunlaymiz. Rahmat, salomat bo'ling, tanjangiz sog' bo'lsin. Hammaning ishiga omad, kelajak rejalaringizni 100% amalga oshishligida tilakdorimiz. Hammangiz ham xonadoningizga baraka, fayz ato etsin Alloh.